Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar va Zakovat intellektual o'yinining ashaddiy muxlislari. Men Bahodir Jalolbek Zakovat intellektual o'yinini anchadan beri olib bormoqdaman. Bugun o'zgichalik qilgan holda bu o'yinni ommalashtirish maqsadida bu o'yinni sizlarga taqdim etishni niyat qildik. Ko'ring, baho bering, xulosangizni kommentariyada qoldiring. Agar siz ham ushbu o'yinda ishtirok etishni xohlasangiz yoki o'z savolingizni o'yinda qatnashishni xohlasangiz ushbu Instagram sahifamiz orqali takliflaringizni va savollaringizni yuborishingiz mumkin. Sizning savolingiz ko'rib chiqiladi, agarda ma'qul kelsa o'yinda ishtirok etadi. Haytgancha, sizning savolingiz o'yinda eng yaxshi savol deb topilsa, maxsus sovg'alarimiz bilan taqdirlanasiz. Agar bu videomiz sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasiz boshini unutmang. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar va bilimdorlar, hurmatli ustozlar. Bugungi Zakovat intellektual o'yinni boshqacha bir uslubdagi o'yinga xush kelibsiz. Bugungi jamoamiz, maktabimiz terma jamoasi bilan birlashamiz. Terma jamoa tajribasini o'tamiz. Komanda sardori Abdikarim Chasatbek. Abdas qizi Ko'g'ilar 13 sinf o'quvchisi. Alijonov Izzatbek 10 sinf o'quvchisi. Kamoldinov Jamshidbek 9 sinf o'quvchisi. Egamberdiyeva Sitora 9 sinf o'quvchisi. Va 6 o'yinchimiz Ibragimjonov Moxchehra 9 sinf o'quvchisi. Hurmatli bilimdorlar, bugungi o'yinimizga xush kelibsiz. Sizlarga omad tilagan holda bugungi o'yinimizni boshlaymiz. Oldingizda tartib raqamlari belgilangan konvertlar bor. Konvertlarni ochib, raqamlarni aytsangiz va raqamga mos savolni o'qiyman. O'yin shartlarini bilasiz. 5 soniyagacha savol javob bersangiz, 1 daqiqa zaxirada saqlanib qoladi va tashqaridan yordam olishingiz kerak bo'ladi. Demak, savollarni to'liq va izohi bilan talab qilamiz, javob berishingiz kerak. Demak, sizlarga omad tilagan holda bugungi o'yinimizni boshlaymiz. Jamoalarga omad. Birinchi raund savollar. Shahzodbek jamoa sardori. Uchinchi nomerdagi savol. Birinchi raundda uchinchi nomerdagi savol bilan o'ylaymiz. Ichingizda futbolga qiziqadiganlar bor-a? Jamshidbek ko'proq qiziqadi. Roberto Baggio degan o'yinchini taniysizmi Jamshidbek? Roberto Baggio. Italiyalik o'yinchi bo'lgan. Italiya futbol klubining taniqli yulduzi Roberto Baggio 7 raqamini juda yaxshi ko'rgan va unga intilgan. U futbolchilik karyerasini tashlagandan keyin Italiyaning Inter klubidan boshqa klubga o'tadi. Biroq Roberto Baggio bu komandaga o'tayotganda men faqatgina 7-chi raqamdagina o'ynayman degan shart qo'yadi. Afsuski, 7-chi raqam band bo'lganligi sababli klub rahbarlari 34-chi raqamni taklif qilishadi. Roberto Baggio chuqur o'ylagandan keyin bir shart bilan rozi bo'ladi. Diqqat, savol. U qanday shart bilan bu nomerda, ya'ni 34-chi nomerda o'ynashga rozi bo'lgan? Vaqt ketdi. Interdan bo'lganda, 7-chi raqamda yarashib, 7-chi raqamda mana bu. Asadbek, o'yin vaqti, o'ylash vaqti tugadi.
Cemaadan cevabını kim verir? Biz ne cemaadan? Cemş Bey cevabını. Cemş Bey'den cevap varadını işlemiz. Kız, cevabına gelişken kaldı. O şey, Roberto Barco, Uduturuç rakamını kabul kılıştığı bir şartı. O şey klubda oynadık o 7. rakamda bir futbolçu, eğer Mubo'da power up'ını yakınladığı Mubo'sa, onun rakamı Barco'ya uçuşu şartı bana razı oluyor. Savunumu da koydum. 34. rakamda oynayışken karşı şart plan Rozbol geldi. Demek cevap aradığını kabul kıldım. Siz 7. rakamlı cama oyuncusu camada gitkenden ki 7. rakamda öğrengen demek sizden. Cevap aradığını kabul kıldık. Şimdi uzun doğru cevap paylaşamam. Bekarge Bey'de 34. rakam değilmedi. Sağolun. Roberto Baggio'nun şartı 34'ün ortasına plus koşup koyarsanız 7 bölüldü. Hocam da 7. rakamda oynayanlar bir kıl bölüldü. Şart boyunca. Birinci raundda yutqazdingiz. Siz savolga diqqat bilan e'tibor bering. Savol menimcha oson-da. Demak, 2-chi raundni boshlaymiz. Shahzodbek, 2-chi raunddagi savol raqami. O'nakkinchi. 2-chi raundda 12-chi savol bo'laymiz. 12-chi savol. Eshiting. 20-chi asr o'rtalarida Yevropaning ko'plab davlatlari armiyalarida askarlar payta bilmagan bo'lsami? Polvonlar. Ha? Partiyanka deb qo'yadimi ruschasiga? Payta va o'rniga oddiy paypoqlar kiyishni boshlagan. Lekin 2-chi jahon urushi vaqtida ko'plab nemis askarlari garchi sumkasida paypoqlar berilsa ham oyoqlariga ana o'sha paytavani o'rashni ma'qul ko'rishgan. Diqqat savol. Nima uchun askarlar, nemis askarlari paypoqlari bo'la turib bunday ishni ish tutishga tushganini ayting. Va tumanning boshlovchi menga javob bor. Javob tayyor. 2-jahon urushida nemislar SSRga qarshi urushgan. SSR Rossiyada bu asosiy jo'yatli Rossiyada bo'lganligi uchun Rossiyaning oldi sovuq bo'lgan. Shunda paypoqni pirchatka qilib kiyishgan askarlar paytavani esa shu paypoq oyoqlarga o'rab kiyishgan. Demak, javob variantini qabul qildik. Jamoa vaqtdan oldin javob berishdi. To'g'ri javobni o'qiyman. Askarlar paypoqlarda bo'la turib, paytava kiyishlardan kurashlardan maqsad Shahzodbek aytgandek, nemislar tezgina Sovet ittifoqini qo'lga kiritamiz deb jang kirishgan. Lekin jang uzoqqa cho'zilib, qish oylarida bo'lganligi tufayli zapas sumkadagi paypoqlarni qo'llariga perchatka qilib kiyishgan. Uchinchi raund savoli. Bir raund vaqt zaxirada bor. 8-chi savol. 8-chi savol. Tasavvur qiling, ko'zingiz oldingizga puflangan, ya'ni pudalgan shaharni keltiring. Yevropadagi ba'zi bir musiqiy konsert zallarida zalning ba'zi bir yerida o'tirgan xohlovchi ishtirokchilarga, tomoshabinlarga mana shunday puflangan sharlarni tarqatib berishgan. Savollarni bitta. Diqqat, savol. Bu sharlardan tomoshabinlar nima maqsadda foydalanishgan? Va xohlovchilar ketdi. Tomoshabinlarga, xohlovchilarga puflangan sharlar tarqatib berishgan. Nima uchun? Vaqt ketdi. Ulardan chiqib, ularga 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 chiqib,
Ama bir tolaş. Ha, tamam.
9-savol. 9 ekanmi? 6.
6-chi savol. 6-chi raundda 6-chi savolni o'ylaymiz. Boshqa bir dinning vakillari payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga kelib, nima uchun musulmonlar kam kasal bo'lishligini so'raydi. Buning asosiy 3-ta sabab bor deb aytadilar sallallohu alayhi vasallam. Birinchisi, biz ya'ni musulmonlar ovqatlanishdan oldin qo'limizni yuvamiz. Ikkinchisi, qornimiz ochgandagina ovqatlanamiz deydilar. Siz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam 3-chisi bo'lib nimalar aytganliklarini toping. Vaqt ketdi. Bizda javob bor. Javob varianti bor ekan. Jamoadan javob variantini eshitamiz. Ko'g'unur. Ko'g'unurdan eshitamiz javob variantini. To'y bo'qatganimiz. 3-chi varianti. 3-chi varianti to'y bo'qatlanmaymiz degan variantni berdingiz, ha? Demak, javob variantini qabul qildim. Men to'g'ri javob variantini o'qiyman. Birinchi varianti, biz musulmonlar ovqatlanganda qo'limizni yuvamiz. Ikkinchi varianti esa qornimiz ochganda ovqatlanamiz. Ochgandagina ovqatlanamiz. Uchinchi varianti, biz oshiqcha ovqatlanmaymiz deb javob berganlar. Endi to'y ovqatlanmaymiz degan boshqa narsa bo'lishi kerak, menimcha oshiqcha ovqatlanmaymiz degan. To'g'ri. Sanapali, nima deysiz? To'g'ri javob. Sinonim. Javob. Demak, javob aniqda to'g'ri. Demak, o'yinimizni kuyunasa nuqtalarga kelibmiz. 6 raunddan keyin hisob 3-3. Shahzodbek jamoasi mag'lubiyatdan ham ko'proq aqlliroq chiqdi. Demak, 7-chi savol. 7-chi raund savoli. 7-chi savol bilan 7-chi. 7-chi raund savol bilan 7-chi savol bilan o'ynaymiz. Yettinchi savol topishmoq savol. Bir beshikning ichida 3 yoki 4 chaqaloq qizil ko'rpa yopingan kiyimi bo'lsa oq. Qaytaraman. Bir beshikning ichida 3 yoki 4 chaqaloq qizil ko'rpa yopingan kiyimi bo'lsa oq. Vaqt ketdi. Javob tayyor. Javob tayyor ekan. Shahzodbek. Javob variantini kimdan eshitamiz? Ko'g'unurdan. Yer yong'oq deb. Shahzodbek jamoasi yer yong'oq degan javob variantini berdilar. Javob to'g'ri. Yer yong'oq. Hisob 4-3. Bilimdonlar foydasiga. 3 minut vaqtimiz bor. Permanent. Yo, hozirgi bo'lsin. Chekishda bitta. 2 soniya. 2 daqiqa variantni 2 daqiqa zaxirada vaqtingiz bor. 8-chi raund savoli. 9-chi savol. 9-chi savol. Shokolad. Mineral suv. Oq qog'oz, telefon, qalam va o'chirg'ich. Bularning orasidan qaysi biri oshiqcha va nima uchun? Savol tushunarli bo'ldimi? Qaytaraman. Shokolad, mineral suv, oq qog'oz, telefon, qalam va o'chirg'ich. Bularning orasidagi qaysi biri oshiqcha va nima uchun? Vaqt ketdi. Thank you.
Ko'p joylarda endi qog'oz, qalam, ruchka billa yursa, endi telefon doim yonimizda yurish mumkin. Ba'zi paytlarda, misol uchun parlament yoki saylovlarda endi suv oldiga qo'yib qo'yibdi, suv ichib-ichib nima qilishga endi shikolatni oldiga qo'yish. Demak, jamoadan shokolad variantini qabul qildik. O'zim to'g'ri javob variantini aytaman. Shokolad, mineral suv, oq qog'oz, telefon, qalam va o'chirg'ich. Ularning orasida sizga boshcha bo'lgani telefon. Sababi siz imtihonga kirib ketasiz. Yoningizda shokolad, mineral suv, oq qog'oz, qalam va o'chirg'ich olishingiz mumkin. Lekin telefonga ruxsat yo'q. Javob variantida telefon edi. Yutqaz degan. Hisob 4-4-4. 9-chi raund savoli. Nech savol? 10-chi savol. O'tgan asrning 60-chi yillarida amerikalik fotograf Ingey Murat sobiq ittifoqqa tashrif buyurgan va yurtiga qaytgach safari haqida kitob yozgan. Savol. Ingeyni xotirlashcha rus do'stlarining uyida mehmon bo'lganida nima sababdan ko'pincha klassik musiqa eshitishiga to'g'ri kelgan? Savolnomami? Ingeyning xotirlashcha rus do'stlarining uyida mehmon bo'lganida nima sababdan rus do'stlarining uyida ko'pincha klassik musiqa eshitishga to'g'ri kelganini o'sha kitobda yozilgan. Shuni sababini toping. Vaqt ketdi. Musiqa
Jamoa sizda 1 daqiqa vaqt va shaxsiy sizga ajratilgan vaqt tugadi. Javob beradigan yo qo'shimcha vaqt yoki tashqaridan yordam olamiz. Qo'shimcha vaqt olaylik. Qo'shimcha oxiriga 1 daqiqa vaqtingiz ketdi. Qo'shimcha 1 daqiqa vaqtingiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Jamoadan javob beradigan ishlaymiz. Moqchaqay javob ber. Javobni moqchaqay beradilar. Marhamat moqchaqay. O'sha borganda rus millatini uyiga boribdi. Borganda u o'zini milliy raqsini aytgan. Milliy raqslari klassik sho'x asarga bo'lgan ruslariga. O'sha sababdan ular o'zini milliy anaqasini ko'rsatish uchun milliy raqsini ko'rsatish uchun boshqa yerdan kelgan mehmon va mehmonga o'sha milliy raqsini ko'rsatishga eslatma qo'yib berishdi. Demak, o'z milliy urf-odatlarini mehmonga, ya'ni boshqa davlatdan kelgan mehmon ko'rsatish uchun klassik musiqa qo'yib bergan demoqchisiz. Javob variantini qabul qildik. Afsuski, noto'g'ri javob varianti. Javob variantlari bormi tomoshabinlarda? Bor, bizda manaqa urslarda endi hamma joyda ham ovqatni gapirmasdan o'tirib yeyish odati bo'lgan. Shuning uchun boshda ovqatlanishda gapirmasdan o'tirib ovqat yeyishgan, tinchlikka yo'qotish uchun klassik musiqa qo'yib qo'yishgan degan o'yimiz bor. Javob variantlari oldik, yana bormi? O'sha urush kunlaridagi bo'lgan deydi, o'tganlar xotirlar urushga bag'ishlab qo'ygan bo'lishi mumkin. Demak, muxlislar bormi? Demak, tomoshabinlardan ham javob bor. Qo'yat. Endi klassik musiqa deyilyapti, bu klassik musiqa 18-19 asrlarda yaratilgan shoh asarlar bo'ladi. O'ylashimcha o'sha amerikalik kelgan fotograflar o'sha qo'yilgan kompozitor millati bir xil. O'sha masalan amerikalik kelgan bo'lsa, ingliz bo'lsa, o'sha ingliz klassiklarini musiqalarini qo'ygan bo'lishi mumkin degan ma'noda. Bu yerda savol o'qiganimda nima sababdan ko'pincha klassik musiqa eshitishga to'g'ri kelgan deydi. Ya'ni majburiyat bo'lib qolgan. Amerikalik mehmonga. Sababi urush yillaridan keyin Sovet ittifoqida tashqaridan kelgan mehmonga kuzatish, kuzatuv kuchli bo'lgan. Rus do'stlari bilan amerikalik ingay gaplashib turganini qo'shnilar yoki tashqaridan o'tganlar eshitmasligi uchun klassik musiqa qo'yib qo'yishgan. O'sha musiqani soyasida o'zlarining gaplarini bemalol gaplasha olishgan. Sabab shu edi. Yutqazdingiz. O'ninchi savol.
10-ci round savunu. 5-ci savunu. Hurmatli bilimdarlar, siz yana bitta noto'g'ri javob berib bersangiz, bugungi o'yinimiz o'z nihoyasiga yetadi. Savolimiz qisqagina. Qaysi mamlakatning ismini boshga kiyib olsa bo'ladi? Qaysi mamlakatning ismini boshga kiyib olsa bo'ladi? Vaqt ketdi, bizda javob tayyor. Javob ana tayyor ekan. Ko'g'ida tashlaymiz. Panama. Javob Panama. Panama. Hisob 5-5. Demak, oxirgi hal qiluvchi raund savoli. İkinci savol. İkinci savol. Dünyada 4 narsa var. Ularning kamini ham ko'p deb hisoblashadi. Birinchisi o't, ya'ni olov. Uning ko'p ham, ozi ham odamni kuydiradi. Ikkinchisi kasallik. U har qanday odamni holsizlantiradi. Qolda kuchdan yetkazadi. Uchinchisi dushman bo'lib, u qanchalik kuchsiz bo'lmasin, bir kunmas bir kun o'z ishini, ya'ni dushmanligini qiladi. Hurmatli jamoa, bir daqiqadan keyin 4-chi o'zi oz ko'rinsa ham ko'p odam bolasini qo'rquvga soladigan, ya'ni ko'p pul tugadigan o'z variantni ayting. Savol shunday bo'ldimi? Vaqt ketdi. Ifa, Hurmatli tomoshabinlar, bugungi jamoamizda eng yaxshi ishtirokchini aniqlab berasiz. O'zimizning virtual dunyo kanalimizning maxsus sertifikat gravatasi bilan taqdirlanadi. Hurmatli shaxsobek jamoasi, sizga ajratilgan vaqt tugadi. Oxirgi hal qiluvchi savolga javob beradigan ishlamiz. Dasturdan yordam olamiz. Tashqaridan yordam variantini qabul qildingiz. Tashqaridan variantlarni siz ishlaysiz. Siz menga bitta variantni berasiz keyin. Ular savol qancha qo'ysa bo'ladi? Dunyoda 4 ta narsa bor. Ularning kamini ham ko'p deb hisoblashadi. Birinchisi o't, uning ko'p ham, ozi ham odamni kuydiradi. Ikkinchisi kasal. Ozi ham kasallik, har qanday kasallik odamni xoslantiradi. Uchinchisi dushman bo'lib, u qanchalik kuchsiz bo'lmasin, bir kunmas bir kun o'z ishini qiladi. To'rtinchisi u bo'lib, uning ozi ham, ko'p ham odam bolasini qo'rquvga soladi. Bu nima? Yolg'on. Siz javob variantingizni bilimdorlarga berasiz. Bilimdorlar bitta variantni o'zi sizga tanlab olib, menga berishadi. Hurmatli bilimdorlar,
Aşkardan gerekli variantları kabul kıldınız. Menge bitti doğru variantı verin. Örüntünüz bu arada. Bir dakika sonki dakikangiz ketdi. Suvi yorgon uyku bilet. Hürmetli cemaatler, vaktiniz tükendi. Cevap garantisi işlemez. Şahsasız. Yanlış bir cevap garantisi birleşmez. Her konuca savunca ham, taşkandan yoldan ham, bir dakika vaktiniz faydalandınız. Anday fayda verdi, garant yanlış bir işlemez. Biz cevaplar keşken kaldı. Давление деген жоқ, варианты келіп кетті. Чүнкі адамның давлениесі түсіп кетсе, ама басын барады, көтеріліп кетсе, мұрат апаның айтса. Біз ана хан 36 біз көтеріліп кетсе, даже адамның қошы адам істемес па деген сөз. Жоқ, жоқ, давлениесі қатты кетпейді. Бұл вариант. Бұл вариант қайта оралады. Қайта. Үште вариант берді. Бұл Demek, cevap aradığını kabul kıldık. Cavuş Bey'e fikirecek, kan basımı. Yok, yok. İstime demek siz? Yok, yok. Yok, yok. Yok, yok. Yok, yok. Yok, Hormatlı jamoat, Asad Bey, bu oyunumuz, başka oyunlara qaraganda, ilgari oyunlarda yengillik bo'lardi, variantlar berardingiz, va to'g'ri variant bor dedim, siz talab berardingiz. Bugungi oyunimizni boshqacha bo'lganligi sababi shunda. Ya'ni bunda ham ko'proq izlanish kerak, ko'proq mulohaza qilish kerak. Demak, 11-chi savolga Jamshid Bey Adam tanesindeki kan basımı ve isteme de cevap verdiniz. İkinci cevap hayatını bulup da kabul kuramız. Taşkarı'da, Tamaşepiller'de cevap hayatı var mı? Full. Var. Bak dediniz, siz full. Full dediniz. Yorulmaz. Demek cevap hayatını uzunmayı tamam. Birincisi öp, oziyem, köpiyem, küydüredi. İkisi keserlik. Hakkandan keserlik. Az kişinin keserliği, elbette keserliği ama adamı azlattırır. Üçüncüsü düşman. Düşman var mı düşman? Katta bilsen, kişiyle bilsen, oz bilsen, kurt bilsen. Dördüncüsü siz ve bizim oyunumuzdaki karz. Oz bilsen karz, köp bilsen karz. Siz oz karzınızdan, köp karzınızdan sizi vardır korkun ve sanırım. Ben yandırdım. Ahırı variant cevabı, savol cevabı ge. Bilimdarlar cevap veriş almadı. Hesap 5'i 6. Bugünkü oyunumuz ananası buzuldu. Sağabı. Cemalar yani sınıf sınıf bugün de cemamız en köp tuttu geçeyim. Ha? Tuttu geçeyim topuşuydu. Bugün ve nihayet terme cema 5 de savalıya doğru cevap verdi. Şahsat Bey sizge savol, ahirge cevap variantinizde karz var mıdır? Yok. Cemaat variantı. Umma hayalinizi kemedi. Demek, bugünkü oyunumuz öz nefes geldi. Cemaat, en yakşı savol de, kaysi savolunu bilgileriniz? Kapkon. Sırlı sandıkçadaki kapkon, törtüncü savol, ha? Bugünkü oyunumuzu tamaşabilirler en yakışık iştirakçısı deyip kimi ilan kuranız? Salam paraya. Kohunur. Demek Cemal'a gelişir yanında, tamaşabilirler gelişir yanında.
Kuhunur'a bugünkü oyunun en yakışı oyuncusu da topuldu. Maksız sertifikatımızı veremez. Virtual Dünya kanalının operatörü Avaz'a gönderdikler bunu biz Kuda Kola'sa kanalımızı geçerliyemiz. O şeyden kuru alışımız mümkün. Bu oyunumuzda.